O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi hamda Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash xizmati tashabbusi bilan shahar tuman ichki ishlar bo'limlari hamda mustaqil boshqarmalarda ichki ishlar organlari xodimlari orasida xizmat intizomi va qonun buzilishini oldini olish yuzasidan keng qamrovli targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Shu munosabat bilan joriy yilning 18-dekabr kuni Andijon shahar bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi majlislar zalida viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi shaxsiy tarkibi o'rtasida xizmat intizomi va qonun buzilishini oldini olish borasidagi uchrashuv yig'ilishi o'tkazildi. Uchrashuvda shaxsiy xavfsizlik boshqarmasi Andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi boshlig'i hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosarlari tomonidan ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan sohadagi yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar hamda qonun buzilish holatlarini kelib chiqish shart-sharoitlari atroflicha muhokama qilindi. Korrupsiyasiz sohada adolat va rivojlanish bo'ladi. Shu bois ushbu illatni kamaytirish va mutlaqo yo'qotish yuzasidan fikr va mulohazalar bildirib o'tildi. Xodimlar o'rtasida korrupsiyaga qarshi kurashish immunitetini shakllantirish, bu illatni yo'qotish maqsadida bir qator chora-tadbirlar amalga oshirilishiga kelishib olindi. Halollikni shior qilgan ko'plab xodimlar korrupsion holatlar, pora bermoqchi bo'layotgan shaxslar haqida xabar berib, kasbiga sodiqligini amalda namoyon etayotganligi haqida aniq misollar keltirildi. Shuningdek, joriy yilda ayrim nopok xodimlar tomonidan sodir etilgan korrupsion jinoyatlar yuzasidan tayyorlangan qisqa metrajli videolavhalar yig'ilish qatnashchilari e'tiboriga havola etildi.